Farzand o'stirayotgan har qanday ota-ona dilbandining kamoli uchun qo'lidan kelgan barcha yaxshiliklarni qilishga harakat qiladi. Bu jarayonda tarbiya, atrof-muhitga moslashuv va ayniqsa oilaviy munosabatlarning naqadar to'g'ri o'rnatilganligiga bog'liq ekanligi hech birimizga sir emas. Tomoshabinning sevimli seriallardan biriga aylanib ulgurgan Yig'lagan qizlar teleseriali qahramonlari hayotida aynan oilaviy munosabatlardagi ba'zi bir kemtiklar ruhiyat kushandasi sifatida kemirib kelmoqda. Xususan Jamila xonimning o'rtancha qizi Muxlisa personaji qilgan ayrim xatolari badalini to'lashga majbur bo'lmoqda. Ko'cha hayotini ustun ko'rgan qiz vaqtlar o'tib eng muhimi oila ekanligini anglab yetdi va qonun posboni hisoblangan insonga turmushga chiqdi. Mani gapimga kirgin, xo'pmi? Oyinikida 3-4 kun turib kelasan, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Eng qiyin paytdan o'tding, Muxlisa. Xo'p. Demak, o'zim seni tashlab kelaman. Ah. Mayli, xo'p. Bo'pti. Kiyimlaringni olib, o'zing chiqarsan, xo'pmi? Xo'p. Borsam yaxshimi? Bormasam yaxshimi? Oyimnikiga. Oyim nima deydilar? Oyimga qanday tamom bu narsalarni? Oyim qanday qabul qiladilar? Agar hozir tushmasam, Mustafaga qo'ymaydilar. Uyga borsam, oyim o'ldiradilar. Bilasizmi, biz davlat xodimlari, ya'ni organ xodimlarini xalqqa qahramonliklarini, ularni qiyinchiliklarini ko'rsatishimiz kerak. Bu aktyorlarga keladigan bo'lsak, qo'shilgan liniyalar, ya'ni Akromxon va Oybek degan akamiz qo'shildi, ya'ni o'sha organ xodimlarini, qahramonlarini. Bularga shunaqa vazifa berildiki, agar seni oilangda, ya'ni ayoling, opang, singling birortasi qonun buzsa, sen nima qilgan bo'larding? Qonunni tanlaysanmi, oilani tanlaysanmi? Bu juda katta narsa-da. Bu qahramonimiz albatta o'zini sohasini naqadar yaxshi ko'rishi, vatanini haqiqatdan bu haligi maddohlikka yo paxta qo'yishga kiradigan narsalar emas. Biz o'sha narsani boshqacha tomon bilan, ya'ni o'sha haqiqiy sohasini yaxshi ko'rishi, haqiqiy vatanini yaxshi ko'rishi, yoshlarga ibrat bo'lishi. Katta bo'lsam o'g'limni mana shunaqa qahramon qilaman, ya'ni organ xodimi qilaman degan narsalarni qo'yib boryapmiz. Bizdan nima qoladi? Biz rejissyorlardan, biz ijodkorlardan ertaga ibrat bo'lish uchun. Mana shu serialni ko'rib turib kimdir o'g'lini mana shunaqa organ xodimi qilgisi kelsin, vataniga xizmat qiladigan odam qilgisi kelsin. Bizning eng tagidagi negiz ma'nomiz o'shi. Ertaga bitta odam mana shu serialdan o'g'lini agar o'sha sohaga, o'sha vatanni himoyachisi, vatanni qo'rg'oni qilishga harakat qilsa, bizning eng katta yutug'imiz shu bo'ladi. Bitta epizod bor yaqinda, ya'ni Sabinani bolasini olib qochishadi, ya'ni tog'asi olib qo'yadi-da, ichki ishlar organ xodimiga aytadi. O'sha yerda tog'a, o'sha keneyi, ya'ni xolasi va Sabina ko'rishishadi-da, organ xodimi ham bo'ladi u yerda. Tog'asiga aytadiki, tog'a deydi, siz menga tuz berdingiz, non berdingiz. To'g'ri, sizni anaqa qila olmayman. Mani lekin hech kimim yo'q deb mani xo'rladingiz, mani bolamni tortib qo'ydingiz. Lekin mani himoya qiladigan qonun bor ekan-ku dedi. Xullas farzandini olib beradigan bo'ldi, olib berdi-da, ikkalasi organ xodimi bilan Sabina yolg'iz qoldi. Sabina aytdiki, sizga rahmat dedi. Mani shuncha nimalardan himoya qilganingiz uchun rahmat dedi. Farzandim katta bo'lsa dedi, albatta sizlarga o'xshagan organ xodimi, davlat xodimi qilaman. Buni ko'rgan odam, men anaqada o'qidim, kommentariyada o'qidim, bitta ayol yozyapti. Mana shu yerda men ichimdan muzdek ter chiqib ketdi, yig'lavordim, doddivordim. Mana shu yerda organ xodimi, davlat xodimi qilaman deganda ko'zimdan yosh chiqib ketdi, deyapti. Mana biz yutug'imiz shu.
Sabina va Maqsunaning o'rtasida sarson bo'lgan Farruh va nihoyat jufti haloli bilan murosaga kelib, yashashni boshlagan bir paytda o'gay onasining turli makr-xiylalari tufayli yana tinchi yo'qoldi. Avvaliga Sabinaning tinimsiz tahdidlari, ya'ni undan tug'ilgan o'g'li bilan bog'liq haqiqatlarni ayoli va otasiga oshkor qilish orqali qo'rqitib kelingan edi. Haqiqatlar yuzaga chiqib loyqalangan suv tinganida yana uni loyqalashga harakat qiluvchi kimsa paydo bo'ldi. Eng yomoni bir-birini qadrlovchi juftlik orasiga ham sovuqlik tushishi mumkin. Ilon. Nima deganini eshitdingmi ilonni? Tushunarli. Bu uyda kimdir meni yo'qotish payiga tushgan. Agar o'sha odam siz bo'lmasangiz. Maqsuna. Bu nima deganing? Shu paytgacha yo'qolmagan pul endi yo'qolsa. Kelib-kelib yana mani yostig'imi tagidan topilsa, qanaqa xayolga borish mumkin? Mandan ko'ngli sovuyotgan bo'lsa, yashirmasdan ayting. Hozir jinni qilib qo'yasanlar. Personaj bo'yicha menda salbiy qahramon edi. Bilmadim nima bo'ldiki, xalqqa ijobiy qahramon sifatida yoqa boshladi man personajim. Aslini aytganda, mana serialni ko'rib kelayotgan muxlislar biladi, mani personajimdagi obrazdagi qahramon katta xato qilgan, katta ayb ish qilgan, lekin xohlagan odamdan surishtirsangiz ham erkak kishi uchun eng katta xatoni qilib qo'ygan. Ya'ni mana bitta shu xatosi orqali ayoli bilan nizolar bo'lib qoldi, oilasi bilan nizo bo'ldi, farzandi otasiz o'sibotdi mana. Hozir endi na birinchi o'sha sevganiga boryapti. Na o'zini ayol bilan baxtli bo'la olmoqda. Birgina shu xatoni dastidan hayoti butkul buzilib ham ketdi, qo'pol qilib aytganda. Ya'ni bu obrazda nima demoqchimiz? Erkak kishining birgina xatosi bilan har xil yomon vaziyatlar, har xil yomon ishlar bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni bu yomon yo'lga kirmanglar degan maqsadda shu personajni yoritib berdik. To'g'ri, balkim xalqqa, muxlislarga ijobiy qahramon sifatida ko'rinayotgandirmiz, lekin tek nazdidan kelib chiqadigan bo'lsa, ildizidan kelib chiqsa, bu xato ish qilgan. Bu ijobiy qahramon emas, salbiy qahramon aslida. Mani obrazim. Balki otasida ham ayb bordir, lekin erkak kishi mas'uliyatni o'z bo'yniga ola bilish kerak. Har qanaqa vaziyatda erkak kishi o'zini man degan so'zini ayta olish kerak. O'zini nima xohlayapti, qaysi qizga uylanmoqchi, qaysi qiz bilan baxtli bo'lib yashamoqchi, shu narsani ota-onasiga ayta olish kerak. Shu qizni yaxshi ko'rdim, shu qizga uylanmoqchiman deish kerak. Ana o'shandagina oila bo'ladi. Sevgisiz hech qachon oila bo'lmaydi. Qachonki sevgi bo'lsa, bir-biriga ishonch bo'lsa, ana o'shanda oila bo'ladi, mustahkam bo'ladi. Turmush borasida eng ko'p jabr ko'rgan kenja qiz Maqsuna hayotining hech bir pallasini sinovlardan xoli tarzda o'tkazmadi. Birinchi turmushi yolg'onlar bilan bunyod bo'lganidan qalbi vayron bo'lgan qizning ikkinchi turmushi ham avvalgisidan farq qilmadi. Ziyoli oilada tarbiya topgan Farruh ham yoshlikda qilgan xatolari tufayli ayolining dilini yaraladi. Kichikligida otasizlikdan azoblangan qiz ulg'aygach sevgan insonlaridan jabr ko'rib yashashga mahkummi? To'g'ri, oilasini saqlab qoldi, ammo erining o'zgadan bo'lgan farzandi yolg'on nishonasi sifatida har on bag'rini o'rtashda davom etadi. Men sizga aytdim-ku, o'tgan safar kelganingizda. Uyga bormayman dedim. Hey, Maqsuna, qaysarlik qilma. Nimaga kelmaysan uyga? Meni xotinimsan-ku, men bilan birga yashasang bo'lmaydimi? O'zingizga aytdim-ku, mana bizani uyimizga kelib yashang deb. Birinchi yig'lagan qizlar serialini boshlagan paytimizda shu o'zimni rolimdan kelib chiqadigan bo'lsak, Maqsuna obrazidagi qiz. U qiz boshdayoq shu onasini aytganini qiladigan, onasini aytgan chizig'idan chiqmaydigan, o'ziga yoqqan narsalarni ham ayta olmaydigan qiz edi. Xohlagan ishini qila olmaydigan qiz edi. Shu vaqtlar o'tib, shu siyamka jarayonlarimizdan, ya'ni serialimiz cho'qqisiga yetib kelganda va nihoyat Maqsuna ham o'ziga xohlagan, yuragi xohlagan ishni qila boshladi.
odamlar uni ranjitsa, agar ular nohaq bo'lsa, nohaq ekanligini, agar ular haq bo'lsa, haq ekanligini gapira oldi. Bu eng katta yutuq deb hisoblayman, chunki deganda bunday insonlarimiz juda ham ko'p. Ayollarimiz ichida ayniqsa opa-singillarimiz shu o'zi nima xohlayotganligini ko'pchilik aytishdan iymanishadi, qo'rqishadi. Bu dunyoda hamma bir teng deydi, bilaman. Shuning uchun ayollarimiz ham o'zi nimani xohlasa aytish kerak deb bilaman. U aytilmasa u ko'payib ketaveradi. Bora-bora o'zimizni jarlikka o'zimiz olib borib qo'yamiz. Uni boshdanoq aytish kerak, to'xtatish kerak. Shuning uchun mavzuni ham shu oxir-oxirlarida mana yorildi. Hattoki shu o'gay qaynonasi shunday bir ishlar qildiki, chidab bo'lmaydigan darajada. O'shanda ham kechirdi boshida, keyin esa shu sabr toqati bilan kurashdi va o'sha qaynonasiga atvet qaytardi. Bu katta baxtda, katta yutuq hisoblanadi. Ayol kishi mana shu o'zi xohlagan narsasini mazza qilib qilsa. Shunaqa qilib o'sdi deb o'ylayman. Qolgan oila tashvishlarida esa onasi hozirgi vaqtda ko'maklashyapti, yordam beryapti. Asosiysi mag'zunani eshityapti. Oldin eshitmasdi, opa-singillarni nima deyapti, ona eshitmasdi. Hozirgi vaqtga kelib onani eshitishi bu bizani yutug'imiz hisoblanadi. Bitta opamizni yomon yo'ldan iloji boricha qaytarishga harakat qilyapmiz. Keyin opa-singillarning bir-biriga muhabbati bitta ekanligini ko'rsatilmoqda bu serialda yana bir bora. Kimdir yomon ranjitsa, onasi kelib, u uchun, qizi uchun, uni shani uchun kelib kurashyapti ona. Oldin unaqa qilmasdilar-ku birinchi qismlarida. Borib qizlariga ishlagan, o'qigan, buqigan boyvachcha kiyovlar kerak menga, pul kerak, pul kerak derdilar. Hozirgi vaqtda esa yo'q, baxting kerak. Pul umuman yo'q darajali. Sani baxting men uchun birinchi darajada qizim degan gapda o'zi katta yutuq. Ayollar kezi kelganda erkaklardan da mard va mas'uliyatli bo'lishi mumkin. Aslida mardlik jins tanlamaydi. Haqiqiy insoniylik tuyg'ularini qalbiga joy etgan shaxslargina e'tirofga sazovordir. Yolg'izlik alamini boshidan o'tkazgan Sabina yolg'on va'dalar ta'sirida tuzatib bo'lmas nojo'ya ishlarga qo'l urdi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi deganlardek bu ayblar faqatgina Sabinaning istagi bilan bo'lmagan edi. Ammo qiz Farruxning oilasini saqlab qolish maqsadida bo'lib o'tgan barchasida o'zini aybladi. Qilgan yaxshiliklari javobsiz qolmay, uning hayotiga sof tuyg'ular ila samimiy yigit tashrif buyurdi. Voy, yana siz. Tinchlikmi? Sabinaxon, uzr. Bunda o'ylab qarasam, sizga biroz nohaqlik qilman. Mana telefoningiz. Qolgan puli ham kerak emas. Hammasiga roziman. Hammasini to'lab bo'lgansiz. Tushunmadim. Axir 900 qoluvdi. Yo, hammasi joyida. Siz to'lab bo'ldingiz. Shunchaki biz ko'proq ustama qo'yib yubormiz. Uzr, bezovta qilganimiz uchun. Rahmat. Yaxshi qoling. Bu serialdagi rolim boshida salbiy bo'lgan, lekin uni ham o'zini haqiqati bor-da, ishongan, aldangan. Lekin keyin u qancha kurashmasin, baribir foydasi bo'lmadi. Odamlar nima deydi, meni shu rolda ko'rib yomon ko'rib boshladi. Qarg'ab anaqa qilganlar ham bo'ldi-da, lekin ularga bu rol hayotda ham bor-da, shunaqa aldanib, ishonib qoladigan insonlar, qizlar. Lekin ularga tushuntira olmaysiz, bu rol bir xil kirishib ketadi shu serialni ko'rayotganda. Shunaqa berilib kirishib ketadiki, rol deb tushuntira olmaysiz. Men o'zimda ham hayotda bo'lgan, nima deydi, ko'rib qolib, siz nima, mamnaqa deb yomon ko'rib meni boshida odamlar. Mayli mayli deb endi yaxshi gapirib indamay. Xullas keyin sekin-sekin baba birovni baxtsizligi evaziga baxtli bo'lmasligini tushunib yetib, keyin o'zini yo'lidan ketishi boshlaganda yana o'zgarib ketadi hamma narsa. O'zgacha tempda davom etayotgan Yig'lagan qizlar serialining 2-chi mavsumi yanada qiziqarli intrigalar, hayratlanarli haqiqatlar va eng asosiysi hayotiy voqealar bilan davom etadi. Qahramonlar taqdiri qay yo'sinda davom etishi zukko tomoshabinni ham o'ylantirib qo'ydi. Munosib yechim esa faqatgina Yig'lagan qizlar serialining keyingi qismlarida. O'tkazib yubormang. Milliy telekanalimiz uchun eng yaxshilarni ulash davom etadi.